Turizm elchisining vazifasi o'zaro ko'prikni o'rnatish, targ'ib qilish va ma'lumot yetkazishdan iborat. Men ham, siz ham yaxshi bilamizki, O'zbekiston faqat mashhur UNESCO maskanlari sanalmish Samarqand, Buxoro va Xivadan tashkil topmagan. Balki butun O'zbekiston bo'ylab arxeologik joylar, bozorlar, tog'lar, sahrolar kabi chindan ham mo'jizakor joylar mavjud. Turistlar bundan bexabar bo'lishi mumkin. Mening vazifam esa O'zbekiston turizmi taklif qilishi mumkin bo'lgan barcha joylarning salohiyatini sayyohlarga ochib berish. Maqsad ular bilishsinki, O'zbekistonda 3-4 hafta qolib ham ko'p narsani ko'rish imkoni bor. Ular har kuni qandaydir yangi narsani o'zlari uchun kashf qilishlari mumkin. Xorijiy sayyohlarni O'zbekistonga eng ko'p jalb qiladigan jihati uning tarixiy obidalari, me'morchilik, arxeologiya, madaniyat bilan turistlarni osonlikcha qiziqtirish mumkin. Hindiston haqida gap ketganda Toj Mahal tilga olinadi. Fransiya desangiz Eiffel minorasi yoki Luvr muzeyi. O'zbekiston ham shunga teng durdonalarga ega. Unda Registon yoki devor bilan o'ralgan Xiva qalasi bor. Vazifam ularni O'zbekistonga bog'liq ekanini namoyish qilish. Ko'p hollarda sayyohlar Samarqand haqida eshitishgan yoki National Geographic jurnalida nimadir o'qigan bo'ladilar, suratini ko'rganlar, ammo uning O'zbekistonda ekanini bilmaydilar. Demak, birinchi vazifa bu maskanlar aynan O'zbekistonda joylashganini ularga bildirish. Yana bir vazifa bu maskanlardan tashqari O'zbekistonda nimalar borligi haqida ularni xabardor qilish. Odamlar Fransiyaga faqat Eiffel minorasini ko'rishga bormaydi, balki ovqati, muzeylari, tarixiga ham qiziqib boradi. O'zbekiston ham shunday. Men turistlar O'zbekistonga borib, Registonni ko'rishlarini xohlayman albatta. Chunki u o'ta muhtasham va har bir inson uni hayotida hech bo'lmasa bir marta ko'rishi kerak. Lekin ayni damda men ularga O'zbekistonning boshqa taraflarini ham ko'rsatmoqchiman. Har kim vataniga qaytganida o'z xotirasida muhrlanib qolgan jihatni eslaydi. Balki ular uchun yo'l chetida to'xtab qovun yeganlari esda qolar. Balki qaysidir ovqatni yegan, balki Nurota yo Qizilqumda sayrga chiqqani, qaysidir o'simlik, yovvoyi jonzot yoki go'zal kun botishini ko'rgani. Ular vatanlariga qaytgach, ana shu xotiralarini o'z oilasi, do'stlari yo hamkasblari bilan baham ko'radilar va ana o'shanda O'zbekiston nimalarni taklif qila olishi namoyon bo'ladi. Hukumat tan oladi infratuzilma yaxshilanishi lozimligini. Ba'zi qadamlar allaqachon qo'yildi. Misol uchun Toshkentdagi xalqaro aeroport yangilandi. Tez yurar poyezd yo'lagini Xivagacha uzaytirilishi, temir yo'l uchun qo'shimcha poyezdlar sotib olinganligi turizm sohasi nazarda tutilgan holda amalga oshirilgan. Shunday ekan, O'zbekiston bunga jiddiy yondashmoqda va pul ajratayapti. Albatta, hali qilinadigan ishlar ko'p. Masalan, nafaqat ko'p mehmonxonalar, balki turistlar qolishni istaydigan darajadagi yaxshi mehmonxonalar qurilishi muhim. Yo'llar yaxshilanishi, siz aytgandek, ko'proq hojatxonalar o'rnatilishi, sayyohlar uzoq masofaga safar qilganda to'xtab dam olishlari yoki qahva ichishlari uchun kerak albatta. Ha, aksariyat uchoq yoki poyezdda safar qiladi. Lekin baribir turistlar orasida yo'l orqali harakat qilishni istaydiganlar ham bor. Buni hukumat yo'lga qo'yishga qaror qilar. Lekin ayni damda bu xususiy sektorga ham bog'liq. Mana sizga bir biznes g'oya. Agar men tadbirkor bo'lganimda Xiva va Buxoro o'rtasidagi yo'lning yarmida hojatxonalari, kafesi va do'koni bo'lgan qulaygina yoqilg'i quyish shoxobchasini qurgan bo'lardim. Chunki shu ikki shahar o'rtasida harakat qilayotgan har bir avtobus shu yerda to'xtaydi. I would generally say that corruption is a problem in all countries. It is just korrupsiya barcha davlatlarda muammo sanaladi. Ammo gap uning qanday darajada ekani va qanchalar ko'zga tashlanish haqida. O'ylashimcha, O'zbekiston ba'zi muammolarni bartaraf qilishga urinyapti. Bular bir kunda hal bo'lmaydi.
Men O'zbekistondagi korrupsiya xorijiy sayyohlar ko'ziga ko'p tashlanadi deb o'ylamayman. Masalan, 10 yilcha avval Qozog'istonga safar qilganimda har bir shaharga kirishda to'xtab pul talab qilingani esimda. Chegaralarni kesishda ham shu muammo bo'lgan. Bunga men bugungi O'zbekistonda guvoh bo'lmayapman. Ha, korrupsiya mavjud, lekin turistlar unga duch kelishi ehtimoli kam. Shunday ekan, o'zlari duch kelmay turib, sayyohlar vataniga qaytgach O'zbekistonda korrupsiya muammo ekan deyishlariga ishonmayman. I think if tourism is sustainably managed, it can be a very good job. Agar u to'g'ri boshqarilsa, u ko'p ish o'rinlarini yaratishi mumkin. Bu nafaqat bevosita turizm sohasi, balki hatto unga bog'liq bo'lgan transport, oziq-ovqat tayyorlash yoki hunarmandchilik sohalarida ham qo'shimcha ish o'rinlari yaratishi mumkin. Demak, agar turizm to'g'ri management bilan boshqarilsa, u boshqa sektorlarga ham ijobiy ta'sir qilishi mumkin.